Hozir men sizlarga kartadan qo'yib beraman. Aynan qayerda turibmiz hozir sizlarga. O'zbekiston kartasidan ko'rsatib beraman. Hozir bu yerda qoladigan bo'ldi. Buni olib ketmaydigan bo'ldik. Oxiri vaziyat shunaqa bo'ldi. Endi yo'ldan keldik-ku biz. Yo'ldan kelguncha unaqa gurung bo'lmadi. No, shu yerga kelganimizdan keyin shunaqa gurung bo'lib qoldi. Biz 4000 dollar agar bo'yga bersak, bu ayiqchilar kerak bizga. Va bu yerda to'g'ri kerak bo'ladi. No, boshida unaqa gap bo'lmadi. 4000 dollar yoki 3000 dollar pul berganimizdan keyin chiqib ketishlar kerak ekan. Lekin biz bu pulni biz qayerdan topib beramiz? 3000 dollar yoki 4000 dollar pul berib, aravachani olib chiqib, keyin siyomga qilaganmiz. Lekin ular ketishlari uchun, o'zlari uchun biz yordam bermoqchi edik. Kim kerak? Bitta mana shu dagor shunaqa polni organizator qilaman. Xavfsizligingizni ta'minlayman, polni chiqarib olish kerak, va'da beraman deb organizator qilib shunaqa kelishdi. Lekin bu yoqqa kelgandan keyin hozir 5 kun yo'l yurib, Qoraqalpoqqa aravacha olganimizdan keyin shunaqa gap bo'ldiki, menga ketishimga keyin 3000 dollar kerak, 3000 dollar ham qilib berasizlar. Biz o'zi bu videodan chiqarib o'zi 1000 dollar ham yo'q, 500 dollar ham ishlamaymiz. 100 dollar ham ishlaganmiz yo'qmi? 100 mayli qo'yib tur, 500 dollar ham ishlamaymiz, 2.5 ming dollar yana qistamiz bersak, ofisimiz kerak yo'q. Nega unaqa kelisha olmadik? Omadlarni bersin, yaxshi. Qon ketdi. Qoch ketdi, ketib qoldi. Va 2 kilometrdan keyin chegaramiz bor. O'zbekiston chegarasi bo'ldi. Aziz do'stlar, biz qayerdamiz hozir bilasizlarmi? Mana to'g'rida ko'rib turganingizlar O'zbekiston Respublikasi chegarasi bo'ladi. Chegarani yonigacha keldik. Bundan buyoq Qozog'iston. Bundan buyoqqa o'tish uchun mana chegarani ko'rib turibsizlar, postdan o'tish kerak. Hech qanaqa o'tib qaytish yo'q hozir. Yopilgan hamma joy. Mana furalar ham turibdi, faqat yuk yuklab qaytishadi. Bu yerda mashinalar turibdi. Agar birontasi qaytsa, taksichilar olib qaytadi, lekin o'tmaydi yoqqa. Shunaqa, mana bu yoq hamma joy cho'l. Mana ograjdeniyasi, mana chegarani mana chegarasi. Polna chegara setka qilingan. Xullas o'tib qaytish yo'q. Biz chegaradamiz. 26 soat yurdik. 26 soatdan beri kela olmadik degan gap-so'zlarni videolarda chiqaryapmiz.
ko'pchilik insonlar tushunmayapti qayerda yurgan bo'lsa. Hozir men sizlarga ko'rsataman, aslida biz qayerdamiz. Men kartadan ko'rsam qancha masofa bosganimiz ko'rinadi-da. Kartada ko'rsatmasam tushunmayapti ko'pchilik insonlar. Hozir biz juda ham bir O'zbekistonning bir chakkasidamiz. Hozir men sizlarga kartadan qo'yib beraman. Aynan qayerda turibmiz hozir sizlarga. O'zbekiston kartasidan ko'rsatib beraman. Mana qarab turibsizlar, O'zbekiston kartasi sizlarga ko'rinib turibdi. Menimcha hamma ko'rib turibdi va men hozir turgan joyimizni ko'rsatamiz. Ko'rdinglarmi aziz do'stlar, mana shu joyga keldik biz. Mana ko'rsib turganim post, bundan buyog'i Qozog'iston. Qozog'iston undan o'tib bo'lmaydi, post yopiq va sizlarga yaxshilab uzoqlashtirib ko'rsataman turgan ko'k narsa. Biz bo'lamiz. Mana uzoqlashtirganimizda biz qayerga joylashib qolganmiz. Vobshe bo'lishi mumkin emas. Dunyoni bir chekkasiga kelib qolganmiz. Cho'l. Eng qiziq hech narsa yo'q bu yerda. Mana bu yerda faqat mana tuyalar bor. Tuyalar bemalol yurar ekan. Mana tuya. Mana to'g'riga qarasanglar, hali milsalar yuribdi. Qarish posponlar. Chegarani qo'riqlab yuribdi. U yerdan o'tib bo'lmaydi. Qo'li avtomati bor. O'tsiz chegara buzildi deb otib tashlashdan ham qaytmaydi. O'shaning uchun askarlarni ko'rdinglarmi? Ko'rib tursizlar degan umiddaman. Mana askarlar avtomat ko'tarib yuribdi. Chegaradan yoqqa o'tib bo'lmaydi. Endi tuyalarga mojna mana. Tuyalar bemalol o'tib yuribdi. Xullas chegara yopiq. Aziz do'stlar, o'zi bo'ldi bu yoqda. Yomg'ir ham yog'a boshladi. Polni cho'l o'rtasidamiz. Короче, nima qilishni bilmayapmiz, qayerga borishni, nima qilishni. Xudo bilan endi nima bo'ladi. Xudo xolasa, tezroq yetib olaylik. Uyni sog'indim, uyga ketgim kelyapti. Aziz do'stlar, yomg'ir juda ham kuchli. Bu yoqda yomg'ir yog'yapti, mana e'tibor berasizlar. Xo'sh, aravacha mana. Skalada turgan ekan-da. Mana aziz do'stlar, o'sha mashhur aravacha. Kamer fakir şeyler. Hemen her şey yakı var ya. Şunu sorup ki geldi şu yakı açı. 1300 kilometre. Az dostlar ben şunu sorup ki geldi. Polni. Hacılan resmi. Gap yok. Bana. Üstü kızıl. İçiye memnunla kokkalı. Sık soğukka. Onu ne değil anne onu. Üfe. Kullet. Sık soğukka. Palatikaları var. Yotadigan joylari, ichkariga kirib yotganlar shuning ichiga. Xullas, mana shu aravachani surib kelganlar o'sha yerda. Hozir bu yerda qoladigan bo'ldi. Buni olib ketmaydigan bo'ldik. Bu qanaqa? Bu ichkariga. Mashina aravachalari. Mashindami? Mashinada tushmayaptilar. Aziz do'stlar, xudo xolasi mana keldik. Aravachani ko'rsatdik, mana aravachani. Qaytmas bola kanalga ham chiqdi. Kulban ichida turibdi. Xudo xolasa, Jumanazar akani ko'rdik, aravachalar bor, shu yerda turibdi bexavotir. Va shunaqa vaziyat bo'ldi. Bu yoqda chegara yopiq. Bu yoqdan afzal yetib o'tib bo'lmaydi. Chunki masalaga bor chegarani olib ko'rsatdim. Chegarani ko'rdinglar. Katta-katta furalar ham bor. Просто yuk olib qaytyapti, lekin odam zot o'tgani yo'q, o'tganini ko'rganimiz ham yo'q. Vaziyat shunaqa, aziz do'stlar. Nari yoqdan chiqarib olishimiz kerak edi. Nari yoqdan chiqarib olishimiz kerak edi, lekin nari yoqdan chiqarish iloji yo'q. Daryodan chiqarish uchun juda katta pul kerak bo'lar ekan. Misol uchun 3000 yoki 4000 dollar kerak ekan. Endi aqacha biz olib ketganimizdan keyin 3000 dollar yoki 4000 dollar biz bularga qilib berishimiz kerak. Ma'no oxiri vaziyat shunaqa bo'ldi. Endi yoqdan keldik-ku bizlar. Yoqdan kelguncha unaqa guring bo'lmadi. No, shu yerga kelganimizdan keyin shunaqa guring bo'lib qoldi. Biz 4000 dollar agar bo'yga bersak, bu oyoq ketishlari kerak endi. Va bu yerda to'g'ri kerak bo'ladi. No, boshida unaqa gap bo'lmadi. 4000 dollar yoki 3000 dollar pul berganimizdan keyin chiqib ketishlari kerak ekan. Lekin biz bu pulni biz qayerdan topib beramiz? 3000 dollar yoki 4000 dollar pul berib, aravachani olib chiqib, keyin siyomga qilaganmiz. Lekin ular ketishlari uchun, o'zlari uchun biz yordam bermoqchi edik. Endi javonaq 4000, 5000 emas-ku, qo'limizdan kelgancha pul bermoqchi edik. Endi yurishimmi yoki siyomga qilishimizni bir qanaqadir unaqa narxga yoki unaqa pulga baholanmaydi. Bilmasam hozir vaziyat qanaqa. Xullas shunaqa bo'ldi. Hurmatli do'stlar, assalomu alaykum yana bir bor. Shoh Vlogs kanali obunachilari va Qaytmas bola kanali obunachilari. Aziz do'stlar, ochig'ini aytadigan bo'lsak, mana shu akamga biz 1000 past 1200 km joydan kelyapmiz. Mana shu
bizni syomka qilib chiqarasizlar deb aytganlar bu. Menga bitta moddiy tarafdan yordam berishlaringiz chegaradan chiqarsa, ochig'ini aytish kerak-da, aka, nima qilamiz? Hozir bu berak tunni kassa chappa kiysalar, bizlar bo'xton qilganimiz yo'q. Mana ko'rdingizlar. Meni syomkamni hozir kanalimga o'tib kirib ko'rsalaringiz, syomkaga men ichkaridan syomka qilib turdim. Bo'ni gaplarini. Bo'ni hammasi ketdi, hurmatli do'stlar. Bu narsa bo'lib turibdi. Bo endi mana shu yerga kelguncha, mana shu yerga kelguncha bizga bir og'iz aytsalar bo'lardi-ku, menga bir 4000 dollar pul berasizlar. Keyin men vodiyni chegarasidan o'tib, keyin yana davom etaveraman hajamalini qilgani deb aytmadilar. Bizaga ungacha mana shu yerga kelguncha shu guringni bir og'iz aytib o'tmadilar. Aytganlarida edi biz mana shu yerga kelmasdik, yo syomka qilib bo'ni yana shov-shuv qilib odamlarga ko'rsatmagan bo'lardik. Hurmatli do'stlar, aravachani ko'rdingizlar. Akamiz bilan birgalikda mana başta 2 gündən beri yoldamız, 2 sötkədən beri. Bilmədik indi bu onu bunday qilishləri, bunday deyişləri bilganimizdə idi. Biz syomka qilib çıxarmagan bilərdik. Mən görməyəm. Danganlar aytaman, axırı gəlib şunaq bilərdik. Arabacı alıb keçib, vada verganman. Arabacı alıb keçib mən yol pulda indi özləri qanday kelərlər, məsəl yaşları katta adam bu yerqəcə kim kitərlər. Oşanı biz mən organizator qilishim kerak idi. Bitta mana shu dagovor shunaqa polni organizator qilaman, xavfsizligingizni ta'minlayman, polni chiqarib olishga va'da beraman deb organizator qilib shunaqa kelishdik. Lekin bu yerga kelgandan keyin hozir 5 kun yo'l yurib Qoraqalpoqqa arava chaqganimizdan keyin shunaqa gap bo'ldiki, menga ketishimga 3000 dollar kerak, 3000 dollar ham qilib berasizlar. Lekin biz o'zi bu videodan chiqarib o'zi 1000 dollar ham yo'q, 500 dollar ham ishlamaymiz. 100 dollar ham ishlaganmiz avvalo. 100 mayli qo'yib tur, 500 dollar ham ishlamaymiz. 2500 dollar yana qistamizni bersak ofisimiz kerak qoldi. Nega unaqa kelisha olmadik? Omadlarni bersin, yaxshi yetkazilarga qachondir chiqsalar shunaqa yo'lga. Yaxshi yetkazilar, biz qo'ldan kelgancha harakat qildik. Bir chiroyliroq kontent qilamiz. Bo'lmagani ham bir tarafdan yaxshi bo'lganda, chunki bilasizlar, video chiqarmayman, to'yim deganim uchun yo'q, ustalarim ishlayapti, ishlar mana shunday bo'lib qoldi, kasha bo'lib qoldi. Ustalar ishlayapti. O'shanga endi shunaqa qilmoqchiman. Qaytib ustalariga qarab to'y tezlashtirmasak, balki shu tarafdan ham yaxshi bo'ldi. Endi to'y tezroq bo'ladi, o'yin kulgi bo'ladi, xudo xolasa. Kanalda uzoqlashmanglar, sizlarni yaxshi ko'ramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Biz qo'limizdan kelgancha harakat qilamiz. Biz mana va'da berilganidek, chegaradan olib, vodiy chegarasiga o'tkazamiz deb va'da berganmiz bo'g'a, lekin bo'g'ni o'zlari bu gapni aytmagan edilar. Unda aytganlarida biz bu kishini boshqacha qilib gaplashardik. Endi bilmasak, bu to'nni chappa kiydilar, uni uyog'ini bilmaymiz. Sağ bo'linglar, sog' salomat bo'linglar musofir deyilganlar, boshlaringiz omon bo'lsin. Biz ketyapmiz.